2019 yılda O'zbekiston hukumatı eng avvalo aholining birlamchi ehtiyojlari bo'lgan elektr energiyasi, gaz ta'minotini uzluksiz ishlashini yo'lga qo'yish kerak. Agar bu narsa yo'lga qo'yilmasa, butun hududlar bo'yicha yo'lga qo'yilmasa, hududlarda amalga oshirilayotgan islohotlar, investitsiya kiritish va boshqa masalalar hammasi so'roq ostida qolaveradi. Men nazarimda O'zbekiston hukumat 2019 yilda qiladigan eng birinchi galdagi vazifa bu yer islohotini amalga oshirish, ya'ni yerni xususiylashtirish lozim. Hukumat mana shu yerni xususiylashtirish qadamini bosmasa ekan, O'zbekiston ichidagi, mamlakat ichidagi oddiy aholining turmush tarzi o'zgarmasdan qolaveradi. O'zbekiston Respublikasida ijtimoiy adolatni to'g'ri yo'lga qo'yishlikni istagan bo'lardim. Shuningdek, 2019 yılda O'zbekiston Respublikasida sud tergov tizimi mutlaq mustaqil bo'lishiga erishmoq lozim deb hisoblayman. 2019 yılda O'zbekistonda amalga oshirish kerak bo'lgan ishlar haqida gapiradigan bo'lsak, ularni 5 ga bo'lsak bo'ladi. Birinchi ma'muriy ya'ni boshqaruv sohasidagi islohotlar, ikkinchisi soliq sohasidagi islohotlar, bu konsept qabul qilingan, amalga oshirish kutilmoqda. Uchinchisi agrar sohasidagi islohotlar, qishloq xo'jaligi sohasida. Undan to'rtinchisi o'sha matbuot va so'z erkinligi ta'minlanishi, Facebook, YouTube va saytlar bloklanmasligi kerak. Va beshinchisi gaz va elektr ta'minoti va internet tezligi ta'minlanishi kerak. Birinchi navbatda parlament tarqatib yuborib, o'rniga ko'p partiyavilik asosida hamma partiya va harakatlarni ro'yxatdan o'tkazib, g'irromlik qilmasdan saylovlar o'tkazish kerak va xalqni qatnashuvini ta'minlash kerak. Undan keyin viloyat, shahar, tuman hokimlarini xalqning o'zi saylashiga erishish kerak.